Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Aytivanuz. Bugun biz sizlar bilan Informatika 9-sinf darslar to'plamidagi 5-darsi bilan darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzu dasturchilarning turlari. Dasturchilar qanday turlarga yoki bo'lmasam qanday guruhlarga bo'linadi. Aynan shu mavzu bo'yicha bugun gaplashamiz. Ko'p eshitib qolamiz, junior yoki bo'lmasam middle yoki bo'lmasam senior deydi. Senior dasturchilar deydi. Aynan shular haqida bugun gaplashamiz. Kimlar senior, kimlar junior, kimlar boshqalar haqida gaplashamiz. Demak, birinchi bo'lib junior Python developer haqida gaplashamiz. Demak, bular kirish darajasidagi dasturchilar hisoblanadi ekan. Demak, bular birorta guruhning asosiy qismi emas, yordamchi qismi hisoblanadi. Bular endigina kod yozishni o'rganayotgan boshlang'ich dasturchilar hisoblanadi. Bularning vazifasi dasturlarni yozish, tahrirlash va texnik xizmat ko'rsatishda yordam berish deyapti. Demak, kodni testlash, testing kod deyapti. Ishlaydigan dasturlar ko'pincha Python skriptlari bilan boshqariladi deyapti. Ishlaydigan dasturlar xatolarni tekshirish uchun kodlarni tekshirish. Demak, debug kodni debug qilish, ya'ni xatolarini, kamchiliklarni aniqlash va ularni tuzatish va kod hujjatlari, ya'ni versiyalarning o'zgarishlarini kuzatish va jurnaldagi xatolarni bartaraf qilish, to'g'rilash. Asosiy qiladigan ishi qo'shimcha va asosiy ishlarni emas, unga yordamchi ishlarni bajarish hisoblanadi. Bular asosiy endigina dasturlashni o'rganib, endigina ishga boshlayotgan dasturchilar uchun hisoblanadi. Endi sifatni ta'minlash muhandis yoki bo'lmasam quality assurance engineer deyapti. Bular asosiy, bular mana bu yerda aytayapti. Demak, QA muhandislari dasturiy ta'minotni yaratmaydilar. Ular shunchaki uni sinab ko'rishga javobgardirlar deyapti. Ya'ni kimdir qanaqadir tizim, qanaqadir dasturchilar birorta proyektni olib kelgan paytda, demak, sifatni ta'minlash muhandisi, mana bu muhandis u dasturni qanday ishlashini, kamchiliklarini, yutuqlarini ko'rib o'rganib chiqadi. Ya'ni dasturni sinov va test rejimida uni ishlatib bajarib ko'radi. Demak, asosiy vazifasi mana shundan iborat. Ya'ni dasturiy ta'minotni sinov rejimlarini va sinov holatlarini yaratish, ochiq manbali vositalar yordamida avtomatlashtirilgan skriptlarni yaratish va bajarish, dasturiy xatolarni hujjatlashtirish va kuzatish. Demak, Python full stack developer bu webda asosan ikki xil yo'nalish bor, bilasizlar. Bittasi front-end bo'lsa, bittasi back-end bo'lsa, mana bu full stack bu ham back-end, ham front-end developer hisoblanadi. Ya'ni buning vazifasi HTML, CSS, JavaScriptdan foydalanib saytning oldi qismini ham yarata oladi va aynan shu oldi qismi uchun orqa qismini, backend qismini Python, PHP yoki bo'lmasam Ruby on Rails degan framework bor. Rubyniki. Demak, Rails kabi dasturlash tillaridan foydalangan holda orqa tomonni yaratish mumkin ekan. Tushunarligi? Demak, unga ravishda, qo'shimcha ravishda serverlar va ma'lumotlar bazalarini yaratish, APIlarni loyihalash va ishlab chiqish bo'yicha ham demak full stack developerlar javobgar ekan. Endi GIS developerlar deyapti. Bu soha bizga ancha ozgina uzoqroq, ya'ni bular tadqiqot institutlari, atrof muhit bo'yicha olimlar, sog'liqni saqlash tashkilotlari, yerdan foydalanishni rejalashtiruvchilar, ya'ni shunga o'xshagan boshqa bir ilmiy developerlarni shunga qo'shishimiz mumkin. Demak, bularning vazifasi fazoviy ma'lumotlarni tahlil qilish, xaritalash dasturlaridan foydalanish, ma'lumotlarni fazoviy xaritasi orqali naqsh va tendensiyalarni aniqlash, geografik ma'lumotlar va boshqa ma'lumotlar manbalari bilan raqamli xaritalarni loyihalashtirish, xaritaga oid dasturlar va vositalarni ishlab chiqish, turli xil fayllardagi geografik xaritalarni raqamli kutubxonasini boshqarish hisoblanadi. Ya'ni misol uchun, bunga misol qilib Google Map'ni olsak bo'ladi. Endi mana bu senior Python developer, mana bu yerda ko'ryapsiz, junior bor ekan va senior bor ekan, middle yo'q ekan, middle ikkovining o'rtasi, tushunarlasizlar. Demak, senior Python developer dasturchilar, demak, asosiy anaqasi qiladigan ishi asosiy birorta proyekt yoki loyihaning asosiy qismlarini qiluvchi dasturlar hisoblanadi, developerlar hisoblanadi. Demak, bularning vazifasi Pythonda samarali orqa tomonning xususiyatlarini yaratish, old qismlarning tarkibiy qismlarini dasturlarga birlashtirish, sinovlarni va xatolarni tuzatishni boshqarish va nazorat qilish, loyihalashtirishning texnik hujjatlarini tayyorlash, kichik guruh a'zolariga murabbiylik qilish va boshqarish hisoblanadi. Tushunarligi? Endi mana bu yerdagi data scientist bo'lsa,
Demak, bular asosiy ma'lumotlar oqimi bilan ishlovchi developerlar hisoblanadi. YouTube'da siz birorta odamning videosini ko'rsangiz, aynan sizga o'sha videoga o'xshagan videolarni taklif qila boshlaydi. Aynan shu narsalarni data science'lar ishlab chiqadi. Demak, sizni ko'radi, qanday mavzudagi videolarni ko'ryapsiz, qandaylarni ko'rmayapsiz. Aynan shu mavzudagi videolarni sizga taklif qila boshlaydi. Tushunarlimi? Bundan tashqari birorta oldi-sotdi ishlarini bajaruvchi kompaniyalar uchun ham bularni taklif qiladi. Mana bunday ko'rinishdagi mashinani sotib oling, buni sotib oling. Xuddi shunga o'xshagan. Demak, asosiy qiladigan ishlari kompaniya ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlarni qazib olish va tahlil qilish. Ma'lumotlar manbalari va ma'lumotlarni yig'ish, texnikasining samaradorligi va aniqligini baholash. Ma'lumotlar maydonlariga qo'llaniladigan maxsus ma'lumotlar modellari va algoritmlarni ishlab chiqish. Mijoz tajribasini oshirish, optimallashtirish, daromad olish, reklama maqsadlari va boshqa biznes natijalarini optimallashtirish uchun bashoratli modellashtirishdan foydalanish. Model ishlashi va ma'lumotlarning aniqligini nazorat qilish, tahlil qilish uchun jarayonlar va vositalarni ishlab chiqish. Demak, mana bu soha ham endi hozirgi paytda juda katta o'rinlarda juda tez rivojlanayotgan sohalar hisoblanadi, data science sohasi. Va oxirgisida machine learning developer deyapti. Demak, mashina tili dasturchisi. Demak, bu endi web yoki boshqa emas, bu endi mashinaga dastur yozuvchi, dasturchilar hisoblanadi. Bular birorta qurilmaga yoki bo'lmasa tizimga dastur yozishadi. Demak, bularning asosiy vazifasi bilish kerak bo'lgan narsalar informatika asoslarini tushunish. Demak, ma'lumotlar tuzilmalari, algoritmlar hisoblash va murakkabliklarni bemalol tushunish kerak. Murakkab hisoblashlarni bajarish va algoritmlar bilan ishlay olish kerak. Ma'lumotlar modellarini yaratish uchun ma'lumotlar olimi bilan hamkorlik qilish, statistik modellashtirish protseduralari asosida algoritmlarni qurish, mashinalarni o'rganish, algoritmlari va kutubxonalarni qo'llash bo'ladi, do'stlar. Agarda ozgina mana bu yerdagi muammo bo'layotgan bo'lsa, misol uchun tarjima to'g'ri kelmagan bo'lishi mumkin, chunki Google Translate dan tarjima qilingan bular. Tushunarligi hammaga. Agarda videoga tushunmagan bo'lsanglar, albatta yana bir marta ko'rishni tavsiya qilaman. Keyin menimcha tushunib olasizlar deb o'ylayman. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Keyin darslarda ko'rishguncha.